eng samaraligi bu isbotlangani marmara metodikasi. Bu marmar menimcha hozirgacha tirik amerikalik Kaliforniyadanmi shunaqa, ya'ni shu olim predlagat qilgan. Burada urug' hujayrasi kamayib ketgan, reabilitatsiya haqida umuman gapirishmaydi vrachlar. Siz qanaqa qaraysiz? Lekin 15 yildan beri farzim bo'lmayaptimi? Bütün dünyada 3 yılda eğer bepushlik bo'ldimi, значит, dedi farzim bo'lish ihtimoli past. Bu yerda eko qilish kerak. Nima kerak darshdan lichenie, значит, bo'lmaydi lichenie. Konechno, zaxira kundan kunga kamayadi. Ayolda vobshe mumkin avariyali rezerv hozir yo'qdir 15 yil. Ya'ni genetik kasallikda agar tuxumlari juda ham mayda bo'lsa, bu yerda даже men o'sha bemorga aytdimki, 100 ta odamdan 10 tasida urug' olsa bo'ladi. 100 ta odamdan bu ham katta protsent na sam deydi. Lekin agar tuxumlar 7 dan baland bo'lsa, endi buni o'sha razmeriga bog'liq. Gipergantrop, ya'ni gonadlar yaxshiligan bo'lsa, FSGLG gormonlari yaxshi bo'lsa, demak, bu yerda agar azospermiya bo'lmasa, o'zi chiqadigan bo'lsa tabiiy bo'ladi, lekin azospermiya bo'lsa, uni mikroteza qilish kerak. Çünkü törtüncüsü bir idiopatikçisi, biz kaçan ki üçte sababını topolmasak, bunu biz sababını bilmemiz, biz aklımız bir gelip, bir cöye gelip çekilengen, yani bunu sababını bilmediğim bir. Lekin o şenliyem, bir şey ne bu? Eko. Ken varikatörlü man uzun niyem sababı, varikatörlü operasyon kıyandı, kaysa usul bilen kıyandı, yakşırır. Da, bu interesin soru, hazır bütün dünyada zolotoy standart bu marmara metodikası. Marmara metodikasi o'sha tuxumga yaqin joydan mikroskop bilan qilinadi. Lekin hozir ko'p qilinadigan marmara metodikasidan degan do'st bu marmara, lekin ochgandan keyin marmarani o'zi nima degani? O'sha ishkan vena qon tomirlarida bitta-bitta bog'lab chiqishlik. Lekin ko'p joylarda men shu narsaga o'zimdan bir svedetelim, что marmarani do'st bilan ochiladi, polnostiy ivansiyacha bilan qiladi. Nima degansa, o'sha ishkan qon tomirlar bilan birga qo'shib boshqa sasudlarni ham, limfa to'qimalarni ham bog'laydi-da, operatsiya yeta yarim soat emas, 20 minutda bo'lishligi mumkin. Shuning uchun marmara bilan eng bu zolotoy standart. Boshqa metodikalari hozir predlagat qilyapti, u ham yomon emas, agar uni to'g'ri qilsa. Albatta, tam bor bizda Galsteyn degani bor, boshqa-boshqa metodikalar, lekin dunyoda eng samaraligi bu isbotlangani marmara metodikasi. Bu marmar menimcha hozirgacha tirik amerikalik Kaliforniyadanmi shunaqa, ya'ni shu olim predlagat qilgan. Bilasizmi, po поводу именно mana shu metodika bilan qilishlik uchun biz kamida marmara bilan ochganimizda 10 ta ishkan qon tomirlarni bog'lashimiz kerak. Bunga uchun ya 1,5 soat vaqt ketadi. Keyin yana Erkinjon bizga kelishadi. 1 yil, 2 yildan keyin varikatsiyali operatsiya qilishgan, u даже marmar usulida emas, где-то boshqa bir viloyatda, viloyat sharoitida. Ularda urug' hujayrasi kamayib ketgan, reabilitatsiya haqida umuman gapirishmaydi vrachlar. Siz qanaqa qaraysiz? Вообще любой операция, marmar operatsiyasini qildingmi, yoki varikatsiyali operatsiya qildingmi, обязательно undan keyin biz antioksidantlar berishimiz kerak bemorga. Chunki u yerda o'sha harakati past yoki soni past, bir xil holatlarda даже biz gormonlar beramiz, tam FSGLG, tam HGCda. Albatta buni men ham ko'p ko'raman, ya'ni shu men rostiga вообще o'zimni hamkasblar haqida yomon gapirish niyatim yo'q, lekin taqdir shunga nima qiladi, bir xil holatlarda shunday bo'ladiki, operatsiya uchun qilingan. Operatsiya для операции. Просто операция qilinadi, даже там nima bo'lishligi bu там boshqa narsalarga havola. Shuning uchun обязательно bu narsa kerak. Azaytina biz operatsiyadan keyin de kerak bo'lsa stimulyatsiya qilishimiz kerak. Bitta varikatsiyali o'sha bir asoratga bepushlikka olib keldimi, bitta operatsiya o'z yo'lidan bermasligi mumkin. Reabilitatsiya qilish kerak, o'sha operatsiya qilgan odam. Da, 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 da. Rahmat. Assalomu alaykum. Так. Ингибин Б гормоны нечи болады нормада? Ингибин Б бу на самом деле потенциальный показатель, яны качонки биз азоспидмияда уруглар 0% бўлганда уруглар ичкарида захира борми йўқми шуни аниқлашлик. Агар тухумлар бу тухумларнинг размерига боғлиқ. Тухумлар агар мисол 5 кубический сантиметр бўлса, 5 миллилитр бўлса узида. Lekin bunda ingibin 40 nanogram mol bo'lsa, demak bu bo'limini yaxshi ichkarida zapas bor degani. Lekin hamma vaqt ham ingibin bu to'g'rima-to'g'ri ichkarida zapas borligini ko'rsatmaydi. Bir xil holatlar bo'ladi, ingibin bir eng 245 bo'lishligi 152 dan norma hisoblanadi. 245 bo'ladi, lekin tuxumni ichida mikroteza qilib, ochasa operatsiya qilib, ichidan hech narsa chiqmaydi. Nimaga desa, shu ingibingacha o'zbekcha aytamiz, sloy, kelgan sloy
ishlar yapdi, dalshi bir marta Ginesga kelgan suv to'xtab qolgan. Ya'ni gistologiyaga ham jo'natasiz, etda tam sertoli уже вообще yo'q. Klietka hujayralari. Shuning uchun ingimin bu yaxshi narsa. Biz hozir savremen andrologiyada antimyelinov gormon deb AMG'ni ham ko'radi. Bular o'sha oldindan qanaqadir prognoz berishi mumkin. Keyin 50% holatlarda bu narsa 50-50 deyish mumkin. Rahmat. DNK fragmentatsiyasi, yana shu DNK fragmentatsiyasi to'g'risida baland morfologiya ham 3-2-7 har xil chiqadi. Unda tabiiy homila bo'ladimi? Ha. No, fragmentatsiya DNK spermatozoidov agar 30%dan baland bo'lsa, da tabiiy homila bo'lish ehtimoli past. Biz hech qachon ayta olmaymizki, sizda farzandmi? Shans faqat past bo'ladi, endi uni farzandi Xudo beradi. Po поводу ikkinchisi nima edi? Fragmentatsiyadan tashqari yo'q, razni chiqyapti de morfologiya. Ha, morfologiya. Morfologiya haqida gapirdim-ku, agar morfologiya soni yaxshi bo'lsa, lekin morfologiyada teratozoospermiya bo'lsa, 2% bo'lsa, lekin 50 million umumiy soni bo'lsa, bu narsa, demak, tabiiy ravishda farzand bo'lishga ta'sir qilmaydi. Yana bitta narsaki, hozir Rossiyada shu narsa obsuzdatsa qiyapti. Spermogramma yozganda laborantlar tayiga o'sha zaključeniyani bermaslik. Chunki siz mana hozir teratozoospermiya deb yozib beryapti laborant. Ular o'qiydi internetda, u teratozoospermiya pushlik olib kelganda уже miyasi psixologik problem bo'ladi. Shuning uchun bu narsalarni men o'ylaymanki, doktor doza interpretirut, ya'ni aniqlab berish kerak. Mana bu yerda yana varikotseliya to'g'risida, varikotseliya operatsiyasidan keyin qanchada farzandli bo'lish mumkin? Yoshni ahamiyati bormi 38 yoshdan? Albatta 38 yoshda bo'lsa, varikotseliya bo'lsa, boshqa savollar bo'lmagan bo'lsa, buni operatsiya qilgan, operatsiya qilsa yordam berishi mumkin, lekin men birorta varikotseliya qilgan bemorimga aytmayman, sizda 100% farzand bo'ladi deb. Farzand bo'lish ehtimoli tam 50-60 kuchayib, ko'payishi mumkin, bitta shans, lekin hech qanaqa garantiya. Mana bugun kelgan bir bemor biz dedi, lechenie oldik dedi, bizga 3 oydan keyin rezultat bo'ladi, 100% garantiya berdi dedi. Ya'ni bu o'ylaymanki qanaqa nonsens. Men hech qachon birorta odamga varikotseliya operatsiya qilib, sizning muammongiz hal bo'ladi demaganman. Ya'ni biz sababini nima qilamiz, bartaraf qilamiz, shansni ko'paytiramiz. Rahmat. Как повысить качество спермы? Два аборта из-за пустого плодного яйца. Ну, это значит, мне кажется, это мужский, женский фактор, да, бесплодие, да. Надо сначала обратиться к репродуктологу, а не к гинекологу, да, потому что только репродуктолог может как бы заниматься, ну, решить проблему женского фактора бесплодия, женского бесплодия. А все, что касается мужа, да, это надо обследовать, то есть там надо обязательно смотреть другие как бы параметры спермограммы, поэтому можно определить. Так-то вот по одним предложениям я не могу вам сказать. Здесь, значит, параллельно оба должны лечиться. Надо найти причину, правильно? Конечно, здесь конечно. Два аборта из-за пустого плодного яйца, здесь я, например, подумала бы здесь генетические какие-то проблемы, потому что 5-6, до 5-6 недель это всегда генетические проблемы. Да, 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 часто, да, бывает, да, часто да, бывает. Да, да, да. Так, ассаламу алейкум. Мана хожайнымна спермалары 6%. 15 жылдан бері даволанадылар. Lekin ko'tarilmayapti. Вот то же самое. Да. Боя гапырган гапларымыз. Да, бұны айттық. Вообще, я не понимаю, когда он ко мне приходит, говорят, вот 50%. Это на русском было, да? Нет, это на узбекском. Мен ол, мен келіп, 5% екен, 10%, 40% мен түшінмен. Нама 10%? Харакаты, соны, морфологиясы. Лекен 15 жылдан бері фазым болмайапты ма? Бүтін дүниода, 3 жылда егер бепішілік болды ма, значит, это фазым болшы ихтималы фаз. Бүйді екі қылыш керек. Нама керек, дальше там лечение, значит, болмайды лечение. 15 yıldan beri. 15 yıldan beri bu numara mucize gibi. Bu da bu keyinam yana ham pastlab ketishi mumkin. Qanishni zaxira kundan kunga kamayadi. Ayolda vobshe mumkin avariyani rezerv hozir yo'qdir 15 yilda. Sperma, demak 40% lik aktivligi, 20% bo'lishi bu tabiiy tabiiy homiladorlik bo'lishiga yetarlimi? Qarang, astenozoospermiya bo'ladigan bo'lsa, именно spermaning harakati pasayib ketish bu o'ynab turadigan narsa. Qachonki biz bir marta spermogramma topshirdik, agar o'sha yerda harakatlari past bo'lgan bo'lsa, yana paftonni 2 haftadan keyin topshirishimiz kerak. Agar ikkalasi ham bir xil chiqsa, albatta bunaqa holatlarda tam bu tabiiy farzand bo'lish ehtimoli past bo'ladi, uni sababini topib davolash kerak. Lekin bir martasiga qarab agar harakat past bo'lgan bo'lsa, bu o'zi o'ynab turadigan bir plan bo'ladi, bir past bo'ladi, bunga qarab orientirsa qilish kerak emas. Morfologiya bir bo'lsa tabiiy homila bo'ladimi? Morfologiya bir bo'lsa tabiiy homila bo'ladi, oxirgi kongressda 0 bo'lsa ham tabiiy homila bo'ladi deb aytishdi. To'g'ri, sababini aniqlash kerak. Da, da. Aplaziya yaychik davolasa bo'ladimi? Farzand ko'rishga umid bormi? Ну, это имеется в виду гипоплазия яичек, да, тухмы майда бўлиши. Энди қайси даражада майда бўлишлиги?
Misol, mana hozir kelgan bir bemor sindrom Klinefelter'a, unda tuxumlari 1 gram emas. Bu genetik kasallik. Genetikki de 46x47xxy. Yani genetik kasallikda agar tuxumlari juda ham mayda bo'lsa, bu yerda daje men shu bemorga aytdimki, 100 ta odamdan 10 tasida urug' olsa bo'ladi. 100 ta odamdan bu ham katta protsent nasam deyil. Lekin agar tuxumlar 7 dan baland bo'lsa, yani bunu uşa razmeriga bağlı. Hipergenotrop, yani kanadlar yaxşıligan bo'lsa, FSGLG gormonlar yaxşı bo'lsa, demek bu yerde agar azospermiya bo'lmasa, o'zi chiqadigan bo'lsa tabiiy bo'ladi. Lekin azospermiya bo'lsa, uni mikroteza qilish kerak. Yani urug'larni ichkaridan olib keyin ichish kerak. Sababini birinchi ko'rishimiz kerak. Albatta, sababini ko'rishimiz kerak. Tak. Hujayrani analizlarida yana shu savol takrorlanyapti. Analizlarida morfologiya 1%, defekt головкасы 56%. Davolasa o'zgarish bo'ladimi? Agar sizda harakati soni yaxshi bo'lsa, morfologiya pa kurigiri 1% bo'lgan bo'lsa, agar bir umumiy soni, spermatozoid soni tam 39 million bo'lgan bo'lsa, albatta bo'ladi tabiiy ravishda. Lekin bu yerda albatta bitta erkak kishi emas, ayol kishi jinsiy faktordan o'zi tekshirish kerak. Agar urug'i 0 bo'lib qolish sababi davolasa bo'ladimi? Gormonlar norma va varikotseli chiqqan. Bir taraflama, birinchi stepen. Да, вот только что мы с вами обсуждали гендик, ya'ni obstruktivniy azospermiya. Buni konservativ davosi yo'q. Ming afsus, baxtga qarshi. Buni faqat operatsiya qilib bitta yo'li bor. Ya'ni biz tuxumni ochamiz. Ochganimizda urug'lar topilsa, etda urug' kanallari yaxshi rivojlangan bo'lsa, agar o'sha pasta distalniy obstruksiya bo'ladi bir xilgi holatlarda, qachonki o'sha shamollash natijasida travmadan keyin yoki baribir bir xilgi operatsiyadan keyin o'sha spermani yo'li to'silib qolgan bo'lsa, uni ochish imkoniyatiga egamiz. Lekin birinchisini baribir ikki qo'lishimiz kerak. 2 yilda agar yo'lda ochsa, 2 yilda 40% holatlarda urug'lar tashqariga chiqadi. Agar haqiqatan gormonlar yaxshi bo'lsa, tuxumlar katta bo'lsa, ichkarida urug' bo'lsa. Bu tajribada qanday? Ichkarini ochganingizdan keyin ichkarida urug'lar juda kam bo'ladi, chunki bunaqa bemorlar juda kech murojaat qiladi. O'ylaydi, hammasi yaxshi, nima farzand bo'lmayapti, mo'jizani kutishadi. Erkaklarda shamollash bo'lsa, homilador bo'lishga to'sqinlik qiladimi? Albatta, endi hozirgi vaqtda prostatit temasi, именно shamollash temasi juda ko'pirtirilgan, lekin biz birinchi navbatda erkaklarda ham infeksiyalarni tekshiramiz. Bu ham albatta shamollashga, agar prostatitda agar o'sha qo'zg'agan vaqti bo'lsa, albatta bunda ta'siri bor. Lekin erkaklarda bizda 4 ta infeksiya bor, bepushtlikka olib keluvchi. Bu mikoplazma genitalium, xlamidiya, gonoreya, trixomonada va vaginalis. Mana yo'q bir holda ureplazma, urealitikum ham biz ko'ramiz, ya'ni o'shani davolaymiz. Mana shu holatlar agar shamollashga olib kelgan bo'lsa, albatta bu bepushtlik ko'p kelgan, lekin shamollashda alomati bo'lishi kerak. Men oldimga keladi, menda shamollash bor, menda mana bunaqa problema. Qanaqa senda alomati bo'yapti shamollashda? Tam o'zbeklarda aytadiku, agar kasalda yashasang, istimasi bildirib qo'yadi. Albatta shamollashda o'ziga yarasha alomati bo'lishi kerak, shu alomatiga qarab keyin unga analizlar olinadi. Provokatsiya qilib, nima qilib davolamaysiz? Hozirgi vaqtda siz piroginal haqida gapirayotgan bo'lsangiz, вообще любой провокация. Hozir bizda PCR analizlar 97% holatlarda ko'rsatadi. Yana tim bo'lib biz androflor olamiz. Bu realni vremenda ko'rinadi, ya'ni bu zanjirband o'sha tekshiruv bu 97% holatlarda bo'lgan infeksiyalarni ko'riladi. Biz provokatsiyani oldin qilingan biz qilmaymiz, shunga ishonamiz. Bu rekomendatsiyada ham bor. Erkinjon, mikrobiotaga qanaqa qaraysiz hozir? Androlog. Вообще mikrobiota haqida juda ko'p gapirishadi. Rostiga men bu temani ichiga kirmaganman i bunga menimcha ahamiyat bermayman rostiga. Lekin danlar bor bu haqda. Ayniqsa bir xilgi mana adenni isledovaniyalar. Men o'ylaymanki, o'sha bemorni o'sha joydagi bo'lgan holatga qarab bu narsani qaratish kerak. Lekin men rostiga tajribamda mikrobiotani tekshirib nima qilmayman. Yana bitta savol, gipogonadrop megalodizm bor, gipergonadrop. Gipergonadizmda sizda natija, то есть sizning nima deydi bu? Rezultat qanaqa bo'lgan? Endi именно gipergonadropni deymi? Gipergonadropni FSGni urug'iga darajasiga bog'liq. FSGni urug'iga darajasi qancha yomon bo'lmasin, shunda urug'lar olish ehtimoli yaxshiroq.
Agar FSG'ni nimasi darajasi granitsada bo'lsa, pograничный уровеньda bo'lsa, ana o'sha sal ko'tarilgan bo'lsa, bu yerda prognoz yaxshi emas bo'ladi. Именно FSG baland bo'lgan joyda biz urug'larni topishimiz yaxshiroq. Но в любом случае ikkala holatda ham bir xil omillar aytadiki, gipergonatremiyada stimulyat qilish kerak emas, gipogonatremiyada qilish kerak, qachon FSG tushib ketgan bo'lsa, lekin oxirgi уже mana мужское здоровье Sochida bo'lgan kongressda bir to'xtamga kelishdiki, что biz ikkalasini ham stimulyatsiya qilamiz. Bemorni tayyorlaymiz. Чтобы там har xil nima bo'lmasa, endi bemorning taqdiri hal bo'yapti. Albatta. Gipogonatropni bilan gormonlar bilan yaxshi davolanadi. Shunaqa sizlarda ham, bizda ham ayollarda yaxshi davolanadi, erkaklarda ham yaxshi bo'lishi kerak, chunki ko'p shunaqa holatlarni guvoh bo'lganmiz. Androlgda gormon berganda ularda yaxshi o'zlari tabiiy homiladorlik bo'lib ketgan. Отдельные случаи, конечно, клинические исследования бу хакта бор, да, что гипогонтропный гипогонадизм, да, там гормонларды беришлик менен там ФСГ, ЛГ менен да, ошо жооп жакшыроо, чем гипергонтропнда. Өзүңүздүн фикириңиз канака, канака маслахатлар берасыз аны обуначыларыңызга? Ну, биринчи навбатта обуначыларга siz bir shifokorga murojaat qildingizmi, u bilan ixlosga murojaat, ixlos bilan murojaat qilish kerak. Platsebo effekt bizda bor. Ya'ni bu birinchisi, ikkinchisi siz o'zingizda diagnozga shubhalanyapsizmi? Ikkinchi meni obzetni oling. Bu ekspertni boshqa meni oling. Bu ekspertning meni men o'ylaymanki, вообще Toshkentda hozir meditsina, ayniqsa reproduktologiya, androlog yaxshi rivojlanyapti. Ya'ni murojaat qilishingiz mumkin va uchinchisi nimaiki bo'lishdan qat'iy nazar, vaqtida murojaat qilsa, o'shani davolanadi. Lekin mana Yevropalarda eng zo'r meditsina profilaktik meditsina deb o'shanga qarab nima qilyapti. Ya'ni hammasi eng yaxshi meditsina uni oldini olish. Preventivni. Да, да, preventivni meditsina i vy tozhe этим занимаетесь, да. Shuning uchun ko'proq o'sha hatto ekoga ham yetib olmaymiz. Tabiiy homilador bo'lishyapti ko'plari. Bizlar shu mikrobiotaga ham, jigariga ham hammasiga e'tibor beramiz. Biz organizm bir общий nima qilib olamiz, faqat bitta tarafni davolamaymiz. Shuning uchun deb o'ylayman, bu endi budushi za preventivnim. Это правильно, да, это правильно, но это как бы получается, как пока это как на уровне исследователя, да? Конечно. Да, но вот в вашем случае, да, сларды клиникаларында ойлайманки вообще репродуктология умман көпләр ойлайдыки эко клиника булса, эко кылады. И мен шунга гувох булдымки, сларды клиникада экога бармастан көп бемарларды да хомиладор булады. Шунинг учун коркмастан мурожаат кылышлары мүмкүн. Ташкентда нима үчүн сларды клиникаларында мен tanlaganimdan sabab bilamanki, shu sizlar shu именно доказательный медицина asosida ish qilasizlar, sizlarda rezultat yaxshi bo'lganligi uchun, sharoit bo'lganligi uchun, yaxshi spetsialist bo'lgani uchun shunga murojaat qilamiz. Albatta, guidelinelarni o'qib chiqamiz. Faqat yevropaliy, masalan, Amerika, Rossiya, boshqa davlatlarnikini ham i bizaga zlatoy seredina, o'rtacha yaxshi bizaga именно to'g'ri keladiganini olamiz-da, o'shaning uchun bu narsa yaxshi ishlayapti. Хорошо, да, мен ойлайманки, еще идет. Мен ойлайманки, да, бізді сотрудничествомыз, яғни, давамлик болады. Васыларға мен клиникаларыңға омат тілейман, яғни ойлайманки, бірге ішлаймыз, ва бемоларға ердан берішті давам етамыз. Рахмат. Асуасы мақсадымыз бемоларға ердан беріш. Келгеніңіз үшін кәтті рахмат. Рахмат. Қанча адамларға ердан берепсіз. Yana keyinchalik biz birga ishlaymiz. Albatta. Niyat qilamiz endi. Topolsa ko'rishguncha. Hammaga rahmat. Rahmat sizlarga. E'tiborlaringiz uchun. Rahmat, xo'p, sog' bo'ling.